Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, aziz vatandoshlar, kanalimiz qadrdonlari, sizlar bilan har doimdek so'xrob, siz Samarqand uylari kanalini kuzatyapsiz. Do'stlar, bugun talablarga binoan bu yerni ko'rsatamiz. Juda ham ko'pchilik so'rashdi, bu yer chiqaring deb. Marhamat, bugungi hududimiz Samarqand shahar Ulug'bek hududidan bo'ladi. Ya'ni katta ko'chadan Ulug'bek o'sha Toshkent-Petak yo'lidan 700 metr ichkariga kirganda Chupanota deb ataladi bu yer. Mana shu yerda toshloq yerlar bor. Bir polnisa toshloq yer hamma bilsa kerak. Lekin hamma o'ziga moslashtirib, chiroyli qilib, zo'r mahallacha tushirib, mana shunday hovlilarni ko'rsating. Polnisa bu yer o'zi mahalla, kak kattagina bir qishloqcha desek bo'ladi yoki shaharcha desek bo'ladi. Xullas, mahalla mana shu joyda joylashgan. Bugungi yerimiz mana shu bo'ladi, do'stlar. Ozroq ishlar bor. Samsung pagruchikda olib kelib, polnisa tekislatib olib, chiroyli qilib imorat qursa bo'ladi. 15 sotix qarorlari bor, dokumentlari bor. Men rasmini qo'yaman, bemalol ko'rib o'qib chiqishlaringiz mumkin. Gaz, svet, suv, naqa narsadan muammo yo'q. Mana gazlar kelgan, bularga hamma narsaga pul to'langan, gazlarga bemalol olgan, ular haqqi bor. Yo'llardagi xarajatlarga ham pul tashlangan. Hududda ko'rsatamiz, yerimiz 15 sotix bo'lar ekan. Mana shu chegaradan boshlab, mana bu chegaradan. To ana shu keyingi toshgacha. Mana shu tomongacha. Mana shu yer kovlangan, mana bu tomonni ham kovlash kerak. Bu katta tepalikgacha bo'ladi chegarasi. Tekislab olib, chiroyli qilib hovlini qursa bo'ladi. 15 sotix do'stlar, hujjatlari bor. Narxi 20 000 dollardan savdo qilinadi. Manzilni yana bir bor qaytarib o'taman. Samarqand shahar Ulug'bek hududi Toshkent-Petak yo'lidan 700 metr ichkariga kirganda. Kimga qiziq bo'lsa, telefon qilamiz, ekrandagi raqamlarga fikr va takliflarni kommentariyada yozib qoldiramiz. Videoni qo'llab-quvvatlaymiz, like, kommentariyalar bilan. Keyingi videolarda ko'rishguncha, sog' va salomat bo'lamiz. Hammaga katta rahmat.